Nabi sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte "Belligu anni velau aya" menden bir ayet bolsa ham yetkazinglar. Naddarallahu imruan hadisen semi'a minna hadisen fahafizahu hatta yuballigha. Allah Taala bizden bir hadisni eşitip onu yod olib yetkazgan kishini yorlaqasin deya marhamat qilganlar. İslam ummati xususan ahli ilmlarning zimmasidagi eng muhim vazifalardan biri bu İslam shariatining ikkinchi asosiy manbasi sunnatni kelgusi avlodga yetkazishdir. İslam ulamolari asrlar osha ushbu sharafli vazifani a'lo darajada bajarib kelishmoqda. Ularning bu boradagi xizmatlari sunnatni jamlash, tadvin qilish, uni o'rganish borasida turli me'yor va qoidalar o'rnatish, hadislarni to'plab kitob shakliga keltirish, ularni sharhlash, izohlash, hadis roviylari haqida bir necha mujalladlardan iborat kitoblar yozish kabi ishlarda namoyon bo'ladi. Hozirgi kunimizda ham dunyoning turli chekkalarida bu sharafli vazifa a'lo darajada bajarib kelinmoqda. O'z faoliyatini boshlaganiga hali ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa-da, Hilol nashr nashriyot matbaasi ham bu borada salmoqli natijalarga erishdi. Endi ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari va Hilol nashr nashriyot matbaasining sunnatni o'rganish va o'rgatish yo'lidagi xizmatlari haqida so'zlab berishni noshirimiz Ismoil Muhammad Sodiqdan iltimos qilamiz. Marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحيم الرحمن الكريم المنان المتفضل بالنعم الجزال والعطايا الحسان أعظمها وأجلها أن جعلنا من أمة سيد الأنام سيدنا محمد سيد الرسل الكرام صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ما غشي ليل وتجلى نهار Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram mehmonlar, aziz ustozlar, muqtadolar sayyidi xotamul anbiyo Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning mavludlariga bag'ishlangan bugungi anjumanimizga xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanot. Barchamizga ma'lumki, ustozimiz Shayx hazratlari xalqimizga Qur'on va sunnatni yetkazish borasida fidokorona xizmat qildilar. Bugungi kunda Hilol nashr matbaa nashriyoti tomonidan chop qilinayotgan 100 mujalladdan ortiq kitoblar ushbu ko'p yillik mehnatning mahsulidir. Ijozatingiz bilan ushbu fursatdan foydalanib, nashriyotimizning xususan sunnat borasidagi faoliyat haqida to'xtalib o'tsam. Shayx hazratlarining hadis ilmi borasida ulkan xizmatlaridan biri xalqimiz qalbidan chuqur o'rin olgan hadis va hayot turkumidir. Bugungi kungacha bu turkumning 34 mujalladi bir necha marta qayta nashr qilindi. Ushbu asar xalqimizning hadis ilmi, dinimizda sunnatning o'rni, uning dunyo va oxiratimizdagi ahamiyat borasidagi ilmini saviyasini oshirishga ulkan hissa qo'shdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu turkumning olamlarga rahmat payg'ambar deb nomlangan 19-chi juzi Rabiul Avval oyi arafasida qayta nashr etilib, Mavludi Sharifga Hilol nashr matbaa nashriyoti tomonidan o'ziga xos tuhfa bo'ldi. Shuningdek, hadis va hayot turkumining nubuvat xonadoni xonimlari deb nomlangan 25-chi juzi ham Nabiy alayhissalomning shaxsiyatlari, buyuk xulqlarini o'rganish, shuningdek u zotning ahli baytlarini yaqindan tanishga yordam beradi. Ustozimizning sunnati nabaviyaga bevosita bog'liq bo'lgan yana bir asarlari Imom Buxoriy hazratlarining qalamlariga mansub Adabul Mufrad kitobining tarjimasi va sharhidir. Shayx hazratlari Odoblar xazinasi deb nomlangan 4 jildlik bu kitobning ovozli nusxasini ham tayyorlab siz azizlarga taqdim qilganlar. Navbatdagi asar buyuk vatandoshimiz Mavaronnahr diyorining ulamolaridan biri Husan ibn Hasan Marvazi rahmatullohi alayhining qalamiga mansub Kitabul Birri vas-Sila nomli kitobdir. Bu kitob
o'zbek tilidagi tarjimasi va sharhi yaxshilik vasilai rahim nomi bilan chiqqan. Shuningdek, shayx hazratlarining hadis ilmi, ulamolari hamda bu ilmga endi kirib kelayotgan toliblar, talibi ilmlar uchun Mustalahul hadis nomli kitob ham yozdilar. Hadis ilmi istilohlari haqida ushbu kitob ham sunnatni o'rganish, hadis ilmining nozik va daqiq jihatlarini bilish, hadislarning turlari va darajalarini ajratishdagi muhim masalalarga bag'ishlangan. Barchamizga ma'lumki, bundan bir necha yil avval g'arb davlatlarida Nabiy alayhissalomning sha'nlariga nisbatan ig'vogarlik holatlari ko'payib, bu qabih jinoyat butun islom olami tomonidan keskin norozilikka uchradi. Islom olimlari bu bunday jaholatga ilm ma'rifat bilan javob qilishdi. Raddiyalar berishdi, kitoblar yozishdi. Ana shunday kitoblardan biri mashhur islom ulamolari tomonidan to'plangan Hada Rasululloh degan asar bo'ldi. Shayx hazratlari juda qisqa vaqt ichida bu kitobni tarjima qilib o'zbek o'quvchilarga taqdim qildilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam deb nomlangan bu kitob 2012-yil chop etildi. Hadislarning dinimizda naqadar muhim o'rin tutganligini namoyon etgan yana bir savobli ish Islomning madori bo'lgan hadislar turkumida chop etilgan kitoblardir. Ushbu turkumga kiritilgan kitoblarning har biri Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning lafzi qisqa bo'lsa-da, olam-olam ma'nolarini o'ziga jo qilgan hadis shariflarining sharhlaridan iborat. 4 jilddan iborat bu turkumga amallar niyatlarga bog'liqdir. Halol ochiq oydindir, harom ochiq oydindir, zuhd va hayo hamda din nasihatdir kitoblari kiritilgan. Bu turkumning amallar niyatlarga bog'liqdir hamda zuhd va hayo nomli dastlabki 2 kitobi nashrdan chiqdi. Keyingi kitoblar ham inshaalloh tez kunlarda siz azizlarning e'tiboringizga havola qilinadi. Yuqorida aytib o'tilgan kitoblar ustozimizning hadis ilmi borasida qilayotgan beqiyos xizmatlardan yorqin namunalardir. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini o'rganish, o'rgatish va kelgusi avlodga omonat ila yetkazish borasida qilingan xayrli ishlarning eng salmoqlisi oltin silsila loyihasidir. Oltin silsila turkumida mazkur turkumida vatandoshlarimiz, ulug' allomalar, Imom Buxoriy va Imom Muslimlarning sahihlaridan tashqari Abu Dovud, Termiziy, Nasoiy, Ibn Moja va Doramiylarning sunanlari, Imom Molikning muvatta kitoblari hamda Ibn Hibbonning sahihlari jamlangan 9 kitobdan iborat turkumdir. Bu kitoblarning hammasi hozirgi kunda hazratimiz Shayximiz tomonlaridan o'zlari boshchiliklarida tarjima qilib, birinchi tahriri yakunlangan bo'lib, hozirgi kunda oltin silsilaning buyuk vatandoshimiz Imom Buxoriy hazratlarining jomiya sahih kitoblari to'liq nashrga tayyorlangan. Dastlabki 5 jildi chiqdi, hammangiz oldingiz, xabarlaringiz bor. U Anvar Qorakam eslab o'tganlardek 800dan iborat. Hozirgi kunda 3 juzi ham tayyorlab qo'mitaga topshirilgan. Alloh nasib qilsa, duo qilib tursanglar, inshaalloh bu kitoblar ham tez kunda chiqib qoladi. Bundan tashqari Sahih Muslim kitobini 2-chi jildi, 1-chi, 2-chi jildi tahrir ostida, yakuniy tahrir ostida xudo xolasa inshaalloh yaqin kunlarda uni ham aziz o'quvchilarimizga yetkazamiz degan umiddamiz. Shu o'rinda portalimizda siyrat borasida olib borilayotgan ishlar to'g'risida ham ozgina to'xtalib o'tsam. Islom.uz portali 10 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan anjumanimizda eslab o'tilganda bu portal hozir portal holatiga kelgan 20 ta saytdan iborat portalimiz avval kichkinagina bir sayt bo'lgan. Hazratimizni boshchiliklarida bu yerda ko'p imom domlalarimiz, hazratimiz shogirdlari o'tirishibdi. Shularni g'ayratlari bilan, asosan Abu Muslim birodarimizning g'ayratlari bilan bu ish boshlangan. Qisqa muddat ichida
Bu hozir 20 saytdan iborat katta portalga aylandi. Boshida avval ishni boshida bitta kichkina saytdan boshlangan narsa bugungi kunda o'z milliy domeni festivalida eng ko'p tashrif buyuriladigan saytlardan biriga aylanib qoldi. Allohga ham sanolar bo'lsin, bu hammasi Allohning fazlidan. Shu portaldagi hozirgi kundagi saytlarimiz Qur'on, o'z sirat, o'z fiq, o'z shunga o'xshagan boshqa saytlarimizda faoliyat yurg'izib turibdi. Sirat o'z saytida aynan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga oid bo'lgan barcha maqolalar, media materiallar berilib turibdi. Sirat mavzusida o'ziga xos tanlov, qiziqarli savol-javoblar, testlar ham o'tkazilib turibdi. Xulosa qilib aytganda, bugungi kunda Islom portali payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning shaxsiyatlari, siyratlari, go'zal axloqlari va shu kabi ko'plab muhim mavzularni o'rganish borasida baholi qudrat faoliyat olib bormoqda. Bugungi mavlud anjumanimizda bu boradagi xayrli ishlarning yana bir mahsuli siz azizlarga taqdim etiladi. Yosh olimlarimizdan biri To'xtaboy jami masjidining imom noibi Hasanxon Yahyo Imom Barzanjiyning mashhur mavlid asarlarini tarjima qilib sharhlaganlar. Hilol nashr matbaa nashriyoti bu kitobning nishona nusxalarini bugun Alloh nasib qilsa e'tiboringizga havola qiladi. Alloh taolodan iltijo qilib so'rab qolamiz. Yurtimizdagi islom dini, Qur'on, sunnat o'rganish borasidagi bu xayrli ishlarni bardavom qilsin. Yurtimizni tinch qilsin. Bu xayrli ishlarga bosh qosh bo'lib bu dargohni, bu ilm ma'rifat maskanini tashkil qilib, barchamizni shu ulug' xizmatlarga boshlab ketgan ustozimiz shayx hazratlarini Alloh taolo o'zi jannatiga olsin. Rahmat qilsin, mag'firat aylasin. Oxiratlarini obod qilsin. Qoldirgan ilmlarini ilmu yuntafa'u bihi sadaqa-i joriya bo'lib oxiratgacha savoblari yetib turishini o'zi nasib qilsin. Siz u biz shogirdlariga u kishini boshlagan ishlarini u kishiga munosib o'laroq davom ettirib xalqimizga, dinimizga, Allohning o'zining shariatiga xizmatda o'zi yordamchi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.